Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz jigar kasalligi to'g'risida. Jigar kasalligi nima deganda avvalambor shuni bilishimiz kerakki, gepatit deyiladi, to'g'rimi? Mana shu gepatit deyilganda jigarning yallig'lanishidir bu. Jigarda yallig'lanishiga asosiy sabablardan biri bu viruslardir. Viruslar asosan bizda virusli gepatit A, B, C, D ko'proq uchraydi. Buni chaqiruvchi ana shu viruslar organizmga tushgandan keyin organizmda ana shu jigar hujayralarni yallig'lantirishga, ya'ni ana shu viruslar gepatotrop, ya'ni jigar hujayrasiga salbiy ta'sir etuvchi, hujumga o'tuvchi degan ma'noda kelib chiqadi. Jigar hujayralari yallig'langandan keyin jigarda albatta yallig'lanish hisobidan kasallik belgilari dastlab birdaniga bo'lmaydi, lekin sekin buni o'zini yashirin inkubatsion davri bor. Ana shu muddat ichida tushgan organizmga tushgan virus sekin rivojlanib ortib boradi hamda ma'lum vaqt o'tgandan keyin klinik belgilar paydo bo'ladi. Bu yerda biz ko'proq virusli gepatit A'ni gapiradigan bo'lsak, bu shundayki ko'proq 5 yoshgacha bo'lgan maktab hamda bog'cha davrlarida uchraydi. Buni davolash rejimi asosan statsionar holatda yoki uydagi sharoit holatlarda doktorlar bilan, shifokorlar bilan maslahatda olib boriladi. Bizga mana shu doktor Ali klinikamizga kelayotgan bemorlarning aksariyati surunkali gepatitlar B, surunkali gepatit C, surunkali gepatit D, B bilan birga qo'shilgan holatlarda hamda sirroz holatlarida ko'p murojaat qilishyapti. Men mana shu 36 yillik infeksion больницада, yuqumli kasallik shifoxonasida ishlash jarayonida ortilgan tajribamlarga asoslanib, mana shu bemorlarni ko'rish jarayonida shuni bir o'zim aniqlik kirityapmanki, kelayotgan bemorlarda aksariyati asosan shikoyatlari qanday bo'ladi bularda? Gepatit B, C, D bo'lgandan keyin bularda holsizlanish, ishtahani pasayishi, o'ng qo'riq ostida og'riq sezishlar, shu bilan birgalikda og'riq arqa qopqoqlarga berish holatlari, siydik ranglarning qizarishi, ko'z ranglarida sarg'ayishlar, axlatni ranglarini o'zgarish, ba'zida axlatda shu qabziyat holatlari ko'proq uchramoqda. Bemorlarimiz bilan gaplashgandan keyin ana shu o'zini obyektiv hamda subyektiv holatlari, shu bilan birgalikda bemorlar olib kelgan analizlarga asoslanib turib, biz asosan ko'proq nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Virusli gepatit bilan og'ridimi? Bu yoqqa keladigan bemorlar ko'p surunkali gepatit yoki sperxod sirroz yoki sirroz holatida bo'ldimi? Biz ko'proq ahamiyat beradigan analizlar bu qonni umumiy analizlari. Chunki surunkali gepatit hamda sirroz holatlarida albatta qonda kamayish holatlari kuzatiladi. Bu degan so'z qoni kamaydi. Demak, organizmda kislorod taqchilligi namoyon bo'lyapti. Kislorod taqchilligi hisobidan endi yallig'langan jigar hujayrasini tiklanishi ham sekin sust bo'ladi. Ikkinchisi, qonda ferment bilirubin albatta ko'rish shart. Sababi mana shu ALT, ASTlarning ko'tarilishi, demak virus organizmga tushgan, namoyon bo'lgan, mana shu organizmga tushgandan keyin demak jigar hujayralariga hujum boshladi. Ya'ni yallig'lanish boshlandi. Ana shuni hisobidan endi ferment bilirubinlarda orish holati kuzatiladi. Shu bilan birgalikda endi qilinishi lozim bo'lgan analizlar, timol probasi hamda ishqoriy fosfatazani albatta ko'rishimiz shart. Jigardagi holatlar, ayniqsa kelayotgan bemorlarda aksariyatida jigar holatdagi virus kasalligi bilan qo'shimcha ravishda jigar yog' bosishi, gepatozlar bilan birgalikda kelyapti. Ana shu shelishni fosfataza degan analizimiz jigarda yog' bosishlar holatlari qanchalik darajada bo'layotganini aniqlik kiritib beradi. Endi timol probamiz esa tushgan virusli hisobidan organizmda kasallik jarayoni qanday bo'lib boryapti, uni og'irlik darajasi qanday bo'lishi mumkin degan prognoz qilish uchun bizga bitta ko'rsatkichdir. Kelayotgan bemorlarimizda albatta biz ahamiyatli holatda ko'rishimiz kerakki, PCR analizlarini ko'rishimiz kerak. Gepatit B bo'ladimi, C bo'ladimi, D bo'ladimi, PCR holatida aniqlik kiritib ko'rib turib, uni sanog'i qancha bo'layapti, sanog'iga qarab turib biz kerakli mana shu mahsulotlarni qanday holatda dozasini qanchalik miqdorda tavsiya qilishimiz uchun bizga bitta yo'nalish bo'ladi. Qolaversa, yana ko'rishimiz aniq ko'rishimiz lozim bo'lgan analizlardan biri fibroskanni ko'rishimiz shart. Fibroskan bu qanaqa analiz o'zi deb ko'pchilik savol berib qoladi. Fibroskan shundayki,
jigarda masalan bir millionta hujayra bor deylik. Har bitta hujayraning atrofida yumshoq qo'shma to'qimalar mavjud. Ana shu qo'shma to'qima sog'lomlik holatda hech qanday jigar hujayrasiga xalaqit bermagan holatda saqlangan holatda bo'ladi. Endi sekin virusli gepatit surunkaliga o'tdi, sirrozga o'tdi degan so'z fibroskan darajasini sekin oshishiga, ya'ni ana shu hujayralar atrofidagi qo'shma to'qimalar qattiqlashib borishi. Qattiqlashib borgandan keyin yashashi lozim bo'lgan hujayralarni o'lishiga sababchi bo'ladigan holat hisoblanadi. Ana endi o'lib borgan sari qo'shma to'qima qattiqlashib bordi. Demak, jigardagi holatni og'irlashib borishiga, o'zidagi klinik belgilarni ortishiga, kasalni shikoyat qilish darajasi ortishiga bitta sabablardan biri. Ana shu fibroskanga qarab turib biz jigarda qanchalik darajada faoliyat olib boryapti, jigar funksional holatni bajarish fiziologik holatdan qanchalik darajada salbiy holatga o'tdi deb baho beramiz va natijada ana shu hamma analizlar jamlamasini ko'rgan holatda biz kerakli mahsulotlarni tavsiya qilamiz. Endi ko'pchilikda shunday holat bo'ladiki, doktor menda S bor edi. To'g'ri, S tushgan bo'lishi mumkindir. Qachon tushganini bilish juda qiyin. Sababiki S'ni biz ko'proq meditsina tilida sokin qotil deb hisoblaymiz. Sababi virus tushdi, qanday uslub bilan, qanday yo'l bilan tushdi? Tushgandan keyin darrov klinik belgi paydo bermaydi. Bir necha yillar o'tib ketishi mumkindir. Ana shuning uchun u klinik belgi yo'q, o'zini sog'lom hisoblaydi. Ba'zi holatlarda qaysidir kasallik nuqtai nazaridan analiz tekshirganda ifada uslubida S topilib qolinadi va natijada PCR qilgandan keyin sonog'igacha ko'rsatib beriladi. Sokin qotil deyishiki, o'sha klinik belgi darrov bermaganligi uchun o'zini sog'lom his qilib yuraveradi. Natijada bir qancha vaqt o'tgandan keyin holsizlanish holati paydo bo'ladi. Holsizlanib bir nechta doktorlarga uchrashadi, terapevtga uchraydi, gematologga uchraydi, qoni kamayib boradi. Keyin tekshirilganda ba'zida S chiqib qoladi. S chiqqandan keyin albatta infeksionist mutaxassisga uchrashgandan keyin kerakli dori muolajalarni tavsiya qilinadi hamda shu S'ni hozir chiqqan dori mahsulotlari bor, kimyoviy dorilarimiz bor. Bular ham 3 oy ichida virusli gepatit C'ni viruslarni to'liq yo'qotadi. Lekin ko'pchilik shuni o'ylaydiki, mana men virusdan qutuldim endi yaxshiman-ku deb parhezga ham e'tibor bermaydi, kerakli bir rejimlarga ham e'tibor bermaydi, to'liq haligi fizik holatda yuraveradi. Natijada u adashgan holat bo'lib qoladi. Nimagaki, virus qachon tushgan, jigarga qanchalik talafot ko'rsatganini bilmaydi. Menda virus yo'qoldi, men sog'lomman deb hisob qiladi. Ana shunday qilmaslik uchun virus chiqdimi S, xo'p, mayli 3 oy kurs lecheniya qilindi, viruslardan batamom tugatildi. Lekin jigarda holatiga ahamiyat berib qo'yib, kerakli holatda jigarda doshlov ishlarini olib borishga to'g'ri kelib qoladi. Endi B bilan D deb ko'proq biz murojaat qiladiganlar ko'p bo'ladi. Hamda mana shu kunda ham mana shu doktor Ali klinikamizga kelayotgan bemorlarda aksariyatida gepatit B hamda D aniqlangan bo'ladi. Buni aslida ana shu kelib chiqish asosiy manbai nima degan savol tug'iladi. Buni asosan B hamda D ni yuqish yo'llaridan biri ineksion yo'l bilan turli muolajalar olish, ayniqsa mana ayollarimiz manikur, pedikur qilishadi, kosmetologga borishadi, turli ineksiyalar olinadi, tish doktorga borib tishni davolatishga borishadi. Ana shunday holatda virus tushib qolgandan keyin bir necha vaqtdan keyin, yashirin davrdan keyin klinik belgilar paydo bo'lib, bemorlarda bezovtalik holatlari kuzatiladi. Davolanish jarayoni to'g'ri shifoxonada olib boriladi. Shu bilan birga aytsam, bizda mana hozir doktor Ali klinikamizda biz bir ajoyib holatda mana shu yerda chiqarilgan tabiiy biologik mahsulotlarimiz bilan jigar davolash ishlarini olib boryapmiz. Natija a'lo darajada. Ana shu PCR analizlari juda ham tezlik bilan pastga tushish holatlari, даже fibroskan 4 ko'rsatgan bemorlarda shunday holatlar bo'ladiki, ularda bitta yo'li qoladi. Yo jigarni perostatga qildirish kerak, yoki deylik, shunday qiyinchilik holatda yurishlari kerak. Lekin ana shu fibroskan 4, даже shunday holatlar bo'ldiki, fibroskan 2 ga qaytgan holatlarni kuzatdik. Shuning uchun xalqimizga men murojaat qilaman, hurmatli o'rtoqlar.
kelinglar mana shu doktor Ali klinikamizga. Bizda bir ajoyib mahsulotlarimiz bor. Tabiiy, bezarar holatda. Mana masalan, oddiy biz mana doktor Ali choyimizni kasallarga doimiy ravishda tavsiya qilamiz. Mana shu choyni men mana shu kelayotgan barcha surunkali gepatitlar, sirroz bilan kelayotgan bemorlarga dastlabki bosqichda universal holat tarkibida, chunki 25 xil giyohlar bor. Mana shu doktor Ali choyini tavsiya qilaman. Ikkinchi etap kelgandan keyin albatta bizda maxsus chiqarilgan mana jigar choyimiz bor. Mana shu choyni tavsiya qilib, to oxirigacha mana shu choylardan ichib yurishlikda jigarda funksional holatni tiklanishiga juda ham yaxshi ijobiy ta'sirlari bor. Shu bilan birgalikda bizda mana detoksioma mahsulotimiz, alato mahsulotlarimiz bor. Bu asosiy jigarda eng yaxshi dorilardan biri hisoblanadi. Organizmda shlaklardan tozalash, zaharli moddalardan tozalash uchun, jigar hujayralarining tiklanishini tezlatib beruvchi mahsulotlardan biri mana shu hisoblanadi. Hamda mana shu ko'pincha bemorlarda hosil bo'ladigan qabziyat holati, ayniqsa mana jigar kasalliklarida qabziyat holati bo'ladi. Natijada o'sha ichaklarda qolayotgan zaharli indol skatollar organizmni zaharlab boradi. Jigar toksik holatda tozalab berish uchun qurbiyat yetmay qolgan paytlarda detoksiom hamda alato mahsulotlarimiz juda ham jigarga yaxshi yordam berib, organizmda zaharli moddalarni yo'qotishda katta bir muvaffaqiyatga erishyapmiz. Keyin mana biz mahsulotlarimizdan ajva kompleksi bor. Chunki mahsulot mana shu jigar kasalliklarining kasallarimizni aksariyatida qoni kamayib ketadi. Ayniqsa sirrozlarda 4-5 ga tushib ketib qoladi. Qonni tiklamasa, kislorod taqchillik boshida aytib o'tib ketdim. Kislorod taqchillik namoyon bo'lgandan keyin jigar tiklab olishimiz oson bo'lmaydi. Ana shu mana ajva kompleksini biz ko'proq tavsiya qilamiz. Bu mana shu ajva kompleksi balzami bor. Uni kapsulasi bor. Mana shu ajva kapsulalarimiz. Bu qonni ko'tarilishda, jigar hujayraning tiklanishini da yaxshigina yordam berib, rag'batlantiradi. Ya'ni jigardagi ilgarigi holatga kelish uchun yaxshi yordamchilardan biri hisoblanadi ajva kompleksimiz. Shu bilan birga biz ko'proq muvaffaqiyatli foydalanyapmiz. Yangi jigar, ya'ni liver formula mahsulotimiz bor. Buni rejali asosda kelayotgan bemorlarning holatiga, analizlar ko'rsatishiga, o'zida bo'layotgan obyektiv, subyektiv holatlarga qarab turib, liver formulani qanchadan ichishni tavsiya qilib, shu bilan birgalikda eng zo'r mahsulotlarimizdan biri mana Aregada Box mahsulotimiz chiqqan. Ichida asosan Aregada Box'ni balzami hamda marmalati bor. Mana shu Aregada Box mahsulotimiz da biz ko'proq foydalanib, jigardagi mana shu PCR analizlarini keskin pastga tushishida, bloklanishida eng yaxshi mahsulotlardan biri mana shu Aregada Box deb hisoblaymiz. Ana shuni hisobga olib, hurmatli azizlar, kelinglar mana doktor Ali klinikamizga. Bu yerda barcha mutaxassislar yerda o'tiribmiz. Rofes apparatida ko'rib, sizlarda olib kelingan o'sha analizlarni hammasi jamlamasini hosil qilib, kerakli mahsulotlarni sizlarga tavsiya qilaylik. Bularni ichib sog'lig'ingizni tiklang. Xursandchilik bilan doimo keyin bu yerda muloqotda bo'lib turishlikda bevosita ishtirok etinglar. E'tiboringiz uchun rahmat.